Ona bola sigir. Mana bolachasi. Mana sigir. Sigir emas bu, g'unojin. Birinchi tug'ishi. Mana jonivor birinchi tug'ishi bor. Mana. G'unojin. O'zi ham g'unojin. Hali birinchi tug'ishi. Birinchi tug'ish jonivor mana. Sikkalari uzun uzun. Kalta emas. Orasini kengligini qarasin, sikkasi. Orasi kengish kengish. Birinchi tug'ish mol jonivor. Ko'z tegmasin. Tuyoqchalari ham kichkinagina. Jasari katta. Mayda mol emas. Mol jonivor. Tepaga osib qo'yib olinayotgani yo'q mana. Pastga turibdi. Iplarigacha. Tishini ochtiribdi shu. Tishini ham bitta ko'rsak. Birinchi tug'ish hali yoshiga to'lmagan unajin. Mana. Bo'l bo'l. Ana ikki tish unajin. Buzoq tishlarigacha turibdi, go'sala tishigacha. Mana. Birinchi tug'ish mol. Buzoqchasini qo'yib bitta emizdirib ko'rsataylik. O'zini bolasi. Begona emas, boshqa emas. Bir xillarga o'xshab tepaga patalaga osib qo'yib olayotganmiz mana bu yoqqa. Pastga olinyapti. Sog'ligi yeb ichishiga 6 oygacha garantiya. Iskalar. Ol, buzoq nariroqqa tortdi. Iskalari. Mana. 4 oy ham butun. Yuvoshgina molcha, birinchi tug'ish. Yosh bola sog'sa ham ishi yo'q. Jonivor. Mana bosilchasi sog'ligi yeb ichishiga 6 oygacha garantiya. Puli 30 million kam bor demaymiz, 25 ham demaymiz. 22 million so'm kam bor. 22 million so'm kam bor. Mana shu mol. 22 million so'm kam bor birinchi tug'ish xunojin. Tilla. Tilla rang o'zi ham. Tilla deydi uni ko'rganlar, tilla. Orqalari ham to'rt burchak. Orqalari ham to'rt burchak. Mana. Yelinlari ham chuv-chuv. Mana. Jonivor. Orqalari ham to'rt burchak bayavay mol. Xunojin. Mol qilaman, yaxshi mol, yuvoshgina, yosh mol degan odamlar. Mana mol. Bir ro'zg'adi obod qiladi. Obod.